Assalomu alaykum kanalimiz obunachilari, aziz vatandoshlar. Mana so'nggi obyektimizni ham yakunlab oldik. So'nggi obyektimiz Namangan tumani Toshbuloq shaharchasi 22 maktab orqasidagi ko'chada Nozimjon akamizning xonadonlarini tomlarini penal lombos qilib yotqizib berdik azizlar. Mana ishimizga o'zlaringiz baho berishlaringiz mumkin, qo'ldan kelgancha chiroyli qilib bitkazib berdik. Mana azizlar, ko'rishlaringiz mumkin, mana bu pastak tomlarini ham tayiga chiroyli qilib qo'yib berdik. Endi ozgina kechki payt bo'lib qolganligi sabab kameraga ham tushish ozgina qiyin bo'lyapti, chunki kun botish arafasida. Mana ovozlarimizni ham jangillab chiqishiga e'tibor berishlaringiz mumkin. Bu yerda уже zvuk ham o'zgardi. Issiq sovuqdan xudo xolosa himoya qilib beradi azizlar. Zakazlar bo'lsa mana shu ekranda turgan raqamlarga qo'ng'iroq qilaverasizlar. Telegram, WhatsApp hammasi bor. Va yana Telegramda kanalimiz bor. Lotin harfda tomga pena quyish xizmati deb yozsalaring kelib chiqadi azizlar. Mana